Yoz keldi, issiq tushdi, salqin, bahavo joyda qidirayotganingizda boshingizga birinchi bo'lib keladigan narsa bu so'ri bo'ladi azizlar. Biz hozir Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanining Shahan shahriga Bahrom akamiz sexlariga keldik. Sizlar uchun eng bombaviy video bo'ladi, chunki videoni oxirigacha ko'rsalaring, bundan-da arzon, bundan-da qulay joyni topolmaysizlar do'stlar. To'liq ma'lumotni hozir Bahrom akani o'zlaridan olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizmisiz? Eshitdik, sizda juda arzon ekan, zo'r ekan, qo'ldan kelganicha shunday. Xudo xolasa aka, bir tanishtirib yuboramiz. Nimadan boshlaymiz aka? Mana shu hadovoydan boshlaylik. Razmerlarini aytib, xudo xolasa. Xo'p, Versace fasonimiz, so'rilarimiz qaydadir chorpaya deydi, qaydadir tapchan deydi, shunday. Bularimiz razmeri 210 ga 270, 8 ta 10 ta odam sig'averadi. Shunday baquvvat sasna materiallarda bo'lgan aka. Sasna daraxtidan bo'lgan bu. Shunday, quruq materiallarda ishlangan. Tagicha aka poli. Pol taxtasi 2 sm qalinligi, 4 ta lagasi bor. Mustahkamligi yaxshi. Xudo xolasa, endi sig'ishib kelsa undan ham ko'p odam o'tirsa bo'ladi, bemalol, xudo xolasa aka. Bu endi umrvotlik narsa. Bitta olgandan keyin ancha yil xizmat qilib beradi, shunday. Xudo xolasa. Narxi qanaqa endi aka? Narx-navosini biz e'tibor berib turishadi. Hamma beydan ishlab chiqarayotgan narsalarimiz ikki xil narxda aytayotganmiz. Yetkazib berishi bilan aytamiz, chunki yo'l kirasini qo'shgan holda. Bularimiz vodiy bo'ylab 2.500.000 ga dastlabki qilib beramiz shularni. 2.500.000. Vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Hurmatli obunachilar, bunaqa narx hali bo'lmagan. Boya ham eshitib hayron qolgandim. Endi hozir emotsiyalarim uncha o'xshamayapti, chunki boya eshitgandim do'stlar. Bunaqa arzon narx topolmaysizlar to'g'risi. Men birinchi marta bunaqa arzon narx eshitib turibman, chunki ustakalarimiz o'zlari ishlab chiqarib, o'zlari xudo xolsa yetkazib berishadi. Buni ham hozir to'liqroq ma'lumot beradilar. Shunday, albatta. Endi bularni voha tomonlarga pervaldi yog'iga bo'ladigan bo'lsa 500.000 so'm yo'l kirasiga qo'shiladi, 3 million so'm bilan yetib boradi. Shunday. 3 million so'm bilan perval ortiga yetib boradi aka. Toshkent voha tomonlarga bo'lsa shunday yetib boradi. Bularcha aka, bu ham bir xil, xon taxtasi bor varianti. Xon taxta kerak deganlarga 200.000 so'm, xon taxtasi narxi 200.000 so'm. Xon taxtasi narxi 200.000 so'm, albatta. Xohlovchilar uchun qo'shib beriladi. Albatta, shunday. Endi bularimizni ko'rsatib qo'ysa, bular 2,5 ga 3 o'yma so'rimiz, dilalik deydi. Oyoqlari yong'oq, baquvvat materiallarda bo'lgan. Pol taxtasi qalinligi 2 sm. Mana ularning ustullari yong'oq materialda, quruq yong'oq materiallarda bo'lgan aka. Demak, oyoqlari yong'oq, qolgan joylari dila deydi. Yog'och bu ham, MDF bas yog'och, shunday. Suv tesa ham hech nima qilmaydi. Naqshlari ham o'ta chiroyli ishlangan ekan do'stlar, uni qaranglar. O'ta go'zal, nima deydi, bir odam bahrdilni ochadigan naqshlar ekan. Aka, buni poli qanaqa endi? Pol taxtasi 2 sm qalinligi. 2 sm, taglarida lagalari ham bor, balkalari bor, shunday. O'zlaring ko'rib olasizlar, hurmatli obunachilar. Xo'p aka, eng chiroyli joyi narx albatta. Narxi vodiy bo'ylab 4 million so'mga yetkazib beramiz. 4 million so'mga yetkazib beramiz. Vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Perval ortiga 500.000 qo'shiladi albatta bunga. Bunga ham 500.000 so'm qo'shiladi. 500.000 so'm, yo'l haqqiga qo'shiladi. Isuzu mashinasidan berib yuboramiz, qabul qilib olishadi, xudo xolasa shunday. Xo'p aka, bir narsani so'raylik. Nechta odam sig'adi buning ichiga? Bunga ham shu 10 ta, 12 ta odam bemalol sig'averadi mana. Bemalol sig'averadi mumkin. Xon taxtasi 300.000 so'm kerak deganlarga. Kerak deganlar uchun xon taxtasi ham, ya'ni o'zining razmeriga ishlangan xon taxtasi ham bor azizlar. O'ziga rangiga podsvet qilib ham yasab berilaveradi. Endi bu hozir shoshilinch bo'lib qoldi, misol. Jigar rang svet qilib moslab berilaveradi. Asli dasturxon tagida qoladi. Ishlama qilmaydi shunday. Bu endi shu bilan bir xil xon taxta yo'q variantidan hajmini ko'rsatib qo'yish uchun albatta. Bitta to'liq ko'rsatib qo'yasiz operator. Uni ko'ringlar do'stlar. Shunday. O'ta go'zal, o'ta keng. Hali katta oila uchun, albatta kimdir choyxona ochadi, choyxonalar uchun yoki bir chiroyli dam olish maskanlari uchun ham bu o'ta go'zal, o'ta shunday. Nima deydi, bir ko'zga tashlanadigan boshqacha turadi do'stlar. Naqshlariga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Xo'p aka, mana bunisi yomon ko'zga tashlandi lekin. Bu endi yangi ro'zg'orlar uchun, uchastkalar uchun, misol, rosa xizmat qiladigan narsa. Razmeri 1.40 ga 2.10. 4 kishi bemalol, 6 kishi ham o'tiraveradi, misol, 2 kishi yotsa ham bo'laveradi, misol. Divan sifatida uyga olib kirib olsa ham bo'laveradi, misol uchun. Aytgancha, haqiqatda men bittasida ko'rgandim, o'sha o'zlariga karavot qilib tashab olishibdi. Kechqurun yotishar ekan, yig'ishtirib qo'yib bemalol nima qilishyapti. Shunday, albatta. 1.40 ga 2.10 razmerda bo'lgan sasna materiallarda. Qo'llaricha aka. Pol taxtalari ham sasna.
shunday. Pol taxtalari ham sasna, Ha, aka. shunday. Ha. Hattoki do'lanali baquvvat chiroyli narsa. qilib qo'yishgan ekan, hurmatli obunachilar. Endi sasnani o'zlaringiz juda yaxshi bilasizlar, sasna daraxtini. Baquvvat daraxt, albatta, xudo xolasa uzoq yillar sizlarga xizmat qiladi. Aka, xo'p, birimiz narxi qancha endi? Buni vodiy bo'ylab 900 ming so'mga yetkazib beramiz. Ha, Mana shu 900 ming narsa. so'mga yetkazib beriladi, Ha, vodiy xon bo'ylab. taxtasi davabishni 200 ming so'm. Xon taxta kerak deganlarga. Xon taxta ham alohida albatta beriladi. Ha, O'ziga beriladi. razmer 200 ming so'm qilingan, qo'shilib bo'ladi shunday. Hop, buni juplab olishsa ham bo'ladi. Mana operator ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Jup olishsa ham, misol 280 ga 210 bo'layapti ikkitasi. Juplab ishlatsa ham bo'laveradi, alohida ishlatsa ham bo'laveradi. Bo'laveradi. Asli rosa xizmat qiladigan narsa. Chunki misol nima desa bo'ladi? Men ishlataverasiz-da. Keyin yengilgina u yoqqa bu yoqqa olmoqchi bo'lsa, mana yengil. Hattoki ayollarning o'zi ham, Ha, ya'ni bemalol, ha. kelin oilalarimiz o'zi ham uzr do'stlar talab kelishmay qoldi. O'zi ham bemalol ko'tarsa bo'ladi. Shunday, ha. Albatta. Bularni ham misol kattalarni ham aytib o'tish joiz. Misol g'ildirak qo'yib berishimiz mumkin. Davab ichine 100 ming so'm qo'shilib qoladi. Tagiga g'ildirak qo'yish imkoniyati bor. G'ildiraklisini ko'rganman deb qolsa, u problema narsa emas. To'rtta Demak, g'ildirak. xohlovchilar uchun, ya'ni g'ildirakni 100 ming bir kishi so'm. surib bemalol ortga qaytaraveradi. Tagida g'ildiragi bor. Qo'yib qo'ysa Xo'p, bo'ladi. aka, yana nimalar bor? Endi bu yoqda misol miyahkilarimiz bor, divanlarimiz bor mana. Misol mana yog'och temasidan uzoqlashmagan olib, endi yog'och divanimiz bor. Sasna materialdan ishlangan. Eni 1 metrli uzunasi 210 bo'ladi. Mana taglariga davr ko'rsatib qo'ying. Tagida chamadani yo'q. Bo'yayotgan suvdan mashina yurib ketsa ham ezilmaydigan degani sho'madagi. Albatta, eksperiment qilmoqchimiz, biz uspet qilmay qoldik. Bemalol ko'taradi. Juda baquvvat narsa mana. O'ta baquvvat, hatto o'zi turishi aytib turibdi do'stlar. Qanaqa baquvvatligini. Albatta. Xo'p, aka, bular narxi qancha? Bunimizning narxini bir donasini 800 ming so'mdan vodiy bo'ylab dastlabki ichida bir jup olsa 1 million 600 ming so'mga yetkazib beramiz. 1 million 600 ming so'mga? Ha, vodiy bo'ylab. Bunaqa narx bo'lmagan hali. Albatta. Uzoqroqlarga bo'lsa, endi Voha tomon yo Toshkentlar bo'ladigan bo'lsa 200 ming so'mdan 400 ming so'm yo'lga qo'shiladi, to'g'ri tushunishadi degan umiddaman. Yo'lga. Assortimentlari ham bormi aka? Ha, mana bu jigar ranglari bor, misol rangi boshqachasi deysiz. Jigar rang seriya svitdan qo'limizda bor hozircha shunday. Razmeri 1 metrga 210. Eni 1 metr, uzunasi 210 bo'ladi, shunday. Xo'p aka, hozir yana bir narsani ko'rib qoldik. Buni ko'ringlar do'stlar. Sizni xonadoningizni ko'rkiga ko'rk qo'shadigan mehmondo'st xalqimiz uchun mehmonxonaga, ya'ni ugaloglar. Albatta. Priyatniligini qaranglar. Bitta o'tirsangiz turgingiz kelmaydi bori bundan do'stlar. Shunday. Xo'p aka, bular haqida bitta ma'lumot berasiz? Bunimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 420 ga 220 razmer, 5 metr, 5,5 metrli xonadonlarga tushaveradi. 6 ta pufiga xon taxtasi bilan vodiy bo'ylab 3 million 500 ming so'mga yetkazib beramiz. Shunday. 3 million 500 ming so'm. Mana o'zi pampers furjinada bo'lgan ichlari, yumshoqqina. Shuning uchun priyatniy ekanda, shunday. Mo'yishchi material deyshadi. Mo'yishchi material artib tozalab ishlatishaveradi. Ha, demak, materiallar mo'yish material, prujinalari, ya'ni pampers prujinadan bo'lgan, aka. Bu boshqa rasvetkasi, rangi bo'ladi. Stollaricha aka? Laminat materialda bo'lgan. Laminat materialda bo'lgan, ha. Shunday. Bunisi demak boshqa rangidan, ha. Shunday. Endi aka, buni yetkazib berish xizmati qanaqa bo'ladi? 3 million 500 ming so'm vodiyimizga yetkazib beramiz, misol uchun vodiy bo'ylab. Hop, Voha tomonlarga bo'ladigan bo'lsa, davabishni 700 ming so'm qo'shiladi, 4 million 200 ming so'm bilan yetib boradi shunday. O'shanda gabarit hisobiga sal ko'p qimmatroq bo'lar ekan. Ha, buni yo'l haqqi sal qimmatroq bo'ladi shunday, gabaritligini hisobiga shunday. 6 ta fufiga bor, eslab qolsin, 4 ta emas, 4 ta emas, 6 ta. Shunday. Do'stlar, hali hech qayerda 6 ta berganini ko'rmadik, eshitmadik. Agar nima deydi, bir ustakalarimiz, ya'ni Bahrom akalar, akamizni 14 ta 16 ta odam so'radi shunda. 6 ta pufikka ketadigan bo'lsa, bu yerga bir 8 ta odam bemalol sig'ib o'tiraveradi. 16 ta odamni ichiga oladi o'zining ichiga, misol uchun. Katta, kichik deysa, bemalol aloqaga chiqishaveradi. Yasab beraveramiz. Xo'p aka, bularchi? Bularimiz panda divanlarimiz. Hop, ko'rsatib qo'yishingiz mumkin. Ichlari ochiladi, mavsumiy kiyimlarni qo'yib qo'ysa bo'laveradi. Laminat bo'lgan bular ham, qovurg'alari ham laminat mexanizmi bor. Machalkasini qalinligi 10 sm to'liq 10 sm. 17 plotniyda bo'lgan zichligi. Mo'yishi, bular mo'yishi, tepasi ham mo'yishi, bular vildur materiallarda bo'lgan. 90 sm ga 235 joyga tushadi bir donasi. Bir jupi 180 ga
235 joyga tushadi xullas. Juplab ishlatsa ham bo'laveradi. Buni hamma yakkali ishlatish kerak ekan degan fikr paydo bo'lib qolyapti. Yo'q, buni aksariyat jup olishadi. Kelin-kuyovlarga bemalol ishlayveradi mana shu narsalar. Ya'ni cho'ntakbob varianti ham bo'ladi. Cho'ntakbob keyin удобный. Ko'tarib bu yoqqa olgani. Bir joyga olish Shunday, kerak bo'lsa, albatta. bemalol olib, ya'ni ba'zi bir ya'ni otellar desak bo'ladi, yotoqxonalar yoki bolnitsalar ham olyapti ekan buni do'stlar. Shunday. Shuni ham Buni o'ylab narxiga topib kelsak, bir jupini 2 donasini 2 million 200 ming so'mga vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Ikkitasini, 1 million 100 ming so'mdan bir donasi bo'layapti. Voha tomonlarga bo'ladigan bo'lsa 2 million 500 ming so'm bilan yetib boradi. Inshaalloh, bir jupi. Xo'p aka, buni usti qanaqa dedingiz? Villur material, Villur materiallar. Yana boshqacha material qilsa ham bo'ladimi aka? Moyishi qilsa bo'ladi. Misol, mana o'zinikidan qilsa bo'ladi. 100 ming so'm davabishni qo'shilib qoladi. Lekin aksariyat villurlikni tavsiya qilaman, to'shak-bo'shak sirpanib ketmasligi uchun, удобный chunki. Udobniy bo'ladi, shunday. Tushunarli. Albatta. Xo'p, do'stlar, narxlar bilan tanishdilaring, ko'rdilaring. Albatta akamizda eng arzon. Nimaga desalaring, akamiz o'zlari, ya'ni ishlab chiqaruvchi, o'zlari birinchi qo'l ishlab chiqaruvchi. Shunday. Aka, xo'p, sizlarda kataloglar ham bor-a? Chunki aloqaga chiqsa, shu rasmlarni tashab beramiz. Ma'qul keladi deysa, yetkazib beramiz shunday. Demakki, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar, Telegramda yozsalaring, akamizda kataloglar bor. Bundan da to'liq ma'lumot, bundan da katta assortimentlarni xudo xolsa shu pastdagi nomerlar orqali olasizlar. Albatta. Aka, sog' salomat bo'ling. Sog' bo'lasizlar, Alloh rozi bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar do'stlar, baraka topinglar. Aytgancha, like bilan kommentariyani ham esdan chiqarmanglar.